بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم لرمز وطعنا لر لر أزيز, أزيز فرزان لر barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan ulug' bayram aydil adha quron qurbonlik kur, bayrami bilan tabriklashga ijozat bergaysiz alloh va taolo bu buyuk bayramning barchalarimizga xayrli bo'lishini barakotli bo'lishini quvonchga shodu xurramlikka sababchi bo'lishini nasib qilgan bo'lsin bu yil ushbu aziz bayramni hammamiz alhamdulillah hayitlik yaxshilik quvonchlik bir pallalarda kutib olmoqdamiz ko'p narsalarda allohga shukur xayr barakalar bo'lib turibdi -dur. hammamizga ma'lum qurbonlik bayrami ibrohim alayhissalomning o'g'illari ismoil alayhissalom bilan bo'lgan qissalarini hammani esiga yodiga soladigan bayramlikdir ota bola birga bo'lib alloh olloh va taoloni amriga itoat qilib ota bolasini qurbonlikka so'yishga tayyor bo'lganligi umri bo'yi farzand ko'rmay o'tgan bo'lsa ham va bola yolg'iz o'g'il bo'lsa ham otasini o'zini so'yish to'g'risidagi gapini taslim bo'lib juda xursandchilik bilan kutib olgan qissasini eslatadi bu degani alloh taoloni amriga doim tayyor turish doim qurbonlikka shaylanib turish allohning roziligi uchun bo'ladigan ishlarda o'zini tayyor tutish ma'nolarini ifoda etadi shu bilan birga bu qissani davomida hozirgi pallalarda yaqin kunlarda payg'ambarimiz peğam, e, sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga amal qilib haj ibodatlarini bajarayotgan kishilarimiz shaytonga tosh otish amaliyotini qilishadi bu esa yomonlikka tosh otish yomonlikni jamiyat ichidan quvish insonlarni oilalaridan quvish qoğuş, shaxslardan quvishning bir ramzidir doimiy ravishda mo'min musulmon inson shaytonga hay berishi shaytonni ig'vosiga vasvasasiga fitnasiga uchmasligi lozimligini eslatishning buyuk bir timsolidir hamma mo'min musulmonlar ana o'sha buyuk ma'nolarni hayit kunlari esga olishlari alloh subhana va taologa yanada yaqin bo'lishlari u zotni yo'lida barcha narsani qurbonlik qilishga tayyor turishini ramzini ifoda etishlaridir hayit bayramlarini o'qish hayitlik qilish bayram qilishni barcha amallarida ana o'sha buyuk ma'nolar o'z ifodasini topgan ayniqsa ertaga hayit degan kechalari eng ulug' kechalardan bo'ladi bu kechalarda insonlar ibodat qilsalar allohning zikrini qilsalar tilovati quron qilsalar ajri ko'p bo'ladi savobi ko'p bo'ladi arafa kunlari uch kun hayitlik kunlarida yaxshilik qilish xayr sadaqa qilish beva bechoralardan kasal kishilardan bemorlardan xabar olish yoshu qarini qalbiga quvonch ulashish ishlari nihoyatda yaxshi ishlar bo'ladi ba'zi bir arazlashib araz araz qolganlarni yarashishlari jamiyatda isloh ishlarini olib borishi kishilarni o'rtasida do'stlik muhabbat rishtalarini tiklanishi mustahkamlanishi kabi ishlar qadimdan mo'min musulmonlar shunday ulug' kunlarda takror takror qilib kelayotgan buyuk ma'nodagi xayrli ishlardan hisoblanadi ana mana shu ma'nolarni biz doim yodda tutishimiz bizni bayramlarimiz o'zining ruhoniyligi bilan insoniyligi bilan xayriyatga moyilligi bilan barchani bayramidan ajrab turishi yuqori turishi yuksak bo'lishini unutmasligimiz kerak odamlarni demak holidan xabar olish g'amgarlarga g'amini ketishida yordam berish quvonchlilarga quvonchiga quvonch qo'shish kabi xayr ishlar ibodatlar allohning zikri takbir aytish kabi ulug' ishlar bajariladi alloh subhana va taolo ushbu kunlarga siz bilan bizni sazovor qilgani uchun cheksiz tashakkurlarimiz shukrlarimizni keltiramiz shu bilan birga doimo mana shunday ulug' bayramlarni quvonchli holimizda baxtiyor bo'lgan holimizda saodatmon bo'lgan holimizda qayta qayta kutib olishimizga alloh taoloning o'zidan yordam so'raymiz alloh subhana va taolo barchamizga bu hayitni muborak aylasin baxtli hayit bo'lishini saodatli hayit bo'lishini hammamizga quvonch xayr baraka yaxshilik ulashadigan hayit bo'lishini nasib etsin barchalaringizni yana bir bor chin qalbdan bu buyuk bayram bilan muborakbod etaman hammalaringizga faqat yaxshilik taqvo allohni yo'lida sobit qadam bo'lishlik ikki dunyoni baxtiga saodatiga musharraf bo'lishlik sharafini tilab qolaman va vai robi alm va vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh